Mamlakatimiz ta'lim tizimida ilk bor o'quvchiga fanlarni tanlashga ruxsat etiladi. Milliy o'quv dasturi asosida maktablarda darsliklar, mashq daftarlari hamda pedagoglar uchun o'quv qo'llanmalari yaratiladi. Shuningdek, maktab direktorligi uchun nomzodlarni sertifikatsiyadan o'tkazish tartibi joriy qilinadi. Shu kabi boshqa ko'plab chora-tadbirlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dasturni tasdiqlash to'g'risidagi farmonida belgilab qo'yildi. Najot maktabda, najot ta'limda, najot bilimda. Davlatimiz rahbarining ushbu so'zlari bugun mamlakatimiz ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlarning asl mohiyatini, pravvard maqsadini ifodalaydi. Biroq prezidentimiz shu yilning 5-aprel kuni xalq ta'limi sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar natijadorligiga bag'ishlangan kengaytirilgan yig'ilishda ta'kidlaganidek, hozirda bu borada ishlarni qoniqarli deb bo'lmaydi. Xususan yanvar oyida maktab ta'limini rivojlantirish bo'yicha 5 ta ustuvor yo'nalishda aniq vazifalar belgilanib, barcha masalalar hal qilib berilgan. Joylardagi rahbarlar ayniqsa tuman va shahar hokimliklari maktab masalalari ichiga umuman kirmagani ko'rinib qolyapti. Shuningdek, davlatimiz rahbari bugungi kunda maktabning eng katta muammosi o'qitish metodikasining mutlaqo eskirganligi. Afsuski, maktab ta'limi eski qolipdan chiqa olmayapti deb alohida ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dasturni tasdiqlash to'g'risidagi farmonning asosiy maqsadi davomida to'planib qolgan ana shunday muammolarning tizimli yechimiga bu borada mutlaqo yangicha yondashuvlarni qo'llashga qaratilgan. Xususan, nomidan ham ko'rinib turganidek farmon bilan maktab ta'limiga ilg'or xalqaro tajribalar asosida ishlab chiqilgan milliy o'quv dasturini to'liqonli joriy etishni, zamonaviy darsliklarni amaliyotga kiritishni, jamiyatda o'qituvchining nufuzini oshirishni, ularga qulay ijtimoiy sharoitlar yaratish va mehnatini munosib rag'batlantirishni, o'qituvchilarning ta'lim va tarbiya berishdagi mas'uliyatini, kasbiy rivojlanishiga talabchanligini oshirishni, alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalar uchun inklyuziv ta'lim jarayonlarini jadallashtirishni, zamonaviy modellar bo'yicha maktablarni qurish, rekonstruksiya qilish, mukammal ta'mirlash, saqlash va zarur jihozlar bilan ta'minlash kabi qator yo'nalishlarni nazarda tutuvchi 2022-2026 yillarda xalq ta'limini rivojlantirish bo'yicha milliy dastur tasdiqlandi. Dasturni ishlab chiqilishiga asos sifatida qaraydigan bo'lsak, bu hurmatli prezidentimizni saylov oldi dasturida olg'a surilgan vazifalar, undan tashqari joriy yil yanvar oyida va aprel oyida o'tkazilgan kengaytirilgan selektorlarda xalq ta'lim vazirligi va hududiy boshqarmalari, mahalliy hokimlik organlarining oldiga qo'yilgan topshiriqlardan kelib chiqib ishlab chiqilgan hujjat deb aytsak bo'ladi. Farmon xalq ta'lim vazirligini tizim oldiga yangi bir bosqichni ochyapti desek mubolag'a bo'lmaydi. 5 yil ichida qilinadigan ishlarni umuman ko'lamini oladigan bo'lsak, bugun biz turgan nuqtamizdan 5 yildan keyin yangi zamonaviy darsliklar to'laqonli joriy etiladi. Yangi xalqaro ta'minlangan va bolani mustaqil ishlashga faqatgina faktlarga asoslangan bilimni rivojlantirish emas, balki umuman olingan bilimni hayotda qanday tatbiq etishga bo'lgan dasturlarni to'liq joriy etishga erishamiz. Undan tashqari bu dastur o'zini faqatgina mazmun qismini emas, balki moddiy texnik baza, maktablarni sharoitlar yaratish, o'qituvchilarni moddiy rag'batlantirish masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bundan tashqari mahalliy organlarni, ya'ni hokimlik organlarini maktablarda rivojlantirish, ularni moddiy texnik bazasini yaxshilash va ularni mas'uliyati nimadan iboratligi aniq belgilab berilgan. Farmon bilan belgilangan xalq ta'lim tizimini keyingi 5 yillikda rivojlantirish dasturida raqamlashtirish, axborot kommunikatsiya texnologiyasini joriy etish masalalari ham belgilandi. Jumladan, xalq ta'limi tizimi bilan bevosita faoliyat yuritgan vazirlik va idoralar bilan shu ma'lumotlar bazasi va axborot tizimlarini integratsiyasini amalga oshirish aniq qilib belgilab berildi. Bu dasturiy majmua avvalambor tizimda shaffoflik va korrupsion holatlar oldini olish bo'lsa, ikkinchi tomondan to'liq umumiy tizimdagi barcha o'qituvchi, o'quvchi va xodimlar to'g'risida ma'lumotlarni, ularni real vaqtda olish imkoniyatini va shu bilan birgalikda keyingi rejalarni rejalashtirishda aniq tahliliy ma'lumotlarni chiqarishda juda katta imkoniyatlarni yaratib beradi.
Shuningdek, Xalq ta'limi vazirligi tomonidan xalqaro va mahalliy ekspertlar ishtirokida yaratilgan milliy o'quv dasturi ushbu farmonga ko'ra 2024-yil 1-sentyabrgacha mamlakat miqyosida joriy etiladi. Mazkur dastur doirasida 2022-yil yakuniga qadar 3-, 6-, 7- va 10-chi sinflar uchun 463 nomdagi, 2022-2024-yillarda 4-chi, 5-chi, 8-chi, 9-chi va 11-chi sinflar uchun 582 nomdagi darsliklar, mashq daftarlari va pedagoglar uchun o'quv qo'llanmalar yaratilishi nazarda tutilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan Xalq ta'lim vazirligi oldiga muhim bir vazifa qo'yildi, yangi avlod darsliklarini yaratish. Mana shu yaratilayotgan, ishlab chiqilayotgan milliy o'quv dasturi yangi avlod darsliklarini yaratish uchun asos, uni xaritasi. Davlat ta'lim standartlarini ishlab chiqishda muhim ikkita jihatga e'tibor qaratildi. Bu sinfdan sinfga o'tganda muayyan bir fanda aynan uzviyligini ta'minlanishi va sinflar kesimida fanlar aro integratsiya. 20 ta umumiy asos har bir fan uchun singdirish kerak bo'lgan ko'nikmalar, kompetensiyalar belgilab olindi. Misol uchun vatanparvarlik yoki faol fuqarolik pozitsiyasi, o'z huquqini anglash, media savodxonlik, axborot texnologiyalari savodxonligi, fikrni tinglay olish, fikr bildira olish, nutqini ifodalash, kommunikativ ko'nikmalar, mana shu kabi muhim kompetensiyalar har bir fan uchun qo'yildi va mana shu o'rganganlardan kelib chiqqan holda yangi bilimlarni ilgari sura olsin va olgan bilimlarini eng muhimi amaliyotga tatbiq qila olsin. Hech kuzatganmisiz? Odatda gumanitar fanlarga qiziquvchi bolalarning aniq fanlarni o'zlashtirishi biroz qiyin kechadi. Yoki aksincha, lekin amaldagi darsliklarning hech biri bu qoida bilan hisoblashmaydi. Go'yoki hamma o'quvchi bir xil o'zlashtirishi kerak. Vaholanki, ta'lim taraqqiy etgan mamlakatlarda bu qoliplardan allaqachon voz kechilgan. Farmonda ayni jihatlar puxta tahlil qilinib, mamlakatimiz ta'lim tizimida ilk bor o'quvchiga fanlarni tanlashga ruxsat etilmoqda. Davlat ta'lim standartlari o'quvchini birinchi navbatda hayotga tayyorlashga xizmat qilishi kerak. Bizda fanlar soni yuqori sinflarda 18 tagacha yetgandi. Bu juda ham ko'p. Fanlarning ko'payib ketishi o'quvchini maqsadsiz ta'lim olishiga ko'proq sababchi bo'ladi. Misol uchun Cambridge tajribasini oladigan bo'lsa, yuqori sinflarga bora-bora 5 tagacha fan qoladi. Ya'ni o'quvchi uchun vaqt ko'proq bo'ladi va o'quvchi maqsadini endi o'zini qiziqishlari asosida o'qishni tashkil qiladi. Xalq ta'limi vazirligi tizimida 2020-yildan boshlab biz o'quvchilarni aynan o'z qiziqishlarini hisobga olgan holda tanlab o'qish imkoniyatini beruvchi bir tizimni aprobatsiyadan o'tkazib keldik va endi mazkur farmon bilan bu imkoniyatlar yana kengaymoqda. 2 yil davomida shu tajriba sinovidan o'tkazilgan variativ o'quv rejalar tizimi nima berdi degan savolga yetishim mumkinki, biz aksariyat hollarda mana shunday qiziqishlari asosida tanlab o'qiyotgan sinflardagi o'quvchilarning 95%dan yuqori natija bilan o'qishga qabul qilinganligini biz guvoh bo'lyapmiz. Farmonga muvofiq hududiy malaka oshirish markazlari negizida pedagoglarni yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazlari tashkil etilmoqda va 2022-yil 1-sentyabrga qadar pedagogika markazlariga kamida 30 ta xorijiy ekspert jalb qilinishi belgilanmoqda. Shuningdek, 2022-yil 1-iyulga qadar pedagogika markazlari huzurida xorijiy mutaxassislar va ta'lim tashkilotlarining malakali xodimlaridan iborat bo'lgan trenerlar guruhlari shakllantiriladi hamda ushbu guruhlar joylarga chiqqan holda pedagoglar uchun zamonaviy metodikalarga asoslangan sayyor o'quv mashg'ulot va seminar treninglar o'tkaziladi. Maktablarga bevosita tashrif buyurish orqali o'qituvchilarga mana shu maktablarning o'zidayoq metodik ko'mak berish masalasi inobatga olinyapti. Maktablarga boriladi, ishchi guruh avvalambor mana shu maktab kollektivi, jamoasi, pedagog kadrlarini tashxislashadi, qaysi yo'nalishlarda bo'shliqlar borligini aniqlab, ana shunga xos va mos ravishda o'quv rejasi ishlab chiqilib, 2 hafta mobaynida malaka oshirish kurslari tashkil qilinadi va mana shuning yakunida yana bir bor tashxislash ishi orqali oldingi va avvalgi va keyingi o'zgarishni baholab, mobil ishchi guruhga ham faoliyatiga baho beriladi. Mazkur trenerlar guruhiga jalb qilingan malakali mutaxassislar o'z faoliyatiga qarab oylik ish haqiga 100% ustama haqqi belgilanishi ko'rsatib o'tilgan va buning natijasida har bir trener o'rtacha hisobda 9-10 million oylikka maoshini olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Farmon talablariga muvofiq xalq ta'limi muammolarini o'rganish va istiqbollarini belgilash ilmiy tadqiqot instituti negizida pedagoglarni kasbiy rivojlantirish va yangi metodikalarga o'rgatish milliy tadqiqot instituti tashkil etilmoqda. Shuningdek, Toshkent davlat pedagogika universiteti Xalq ta'limi vazirligi
tasarrufiga o'tkazilmoqda va pedagogika yo'nalishidagi tayanch muassasa etib belgilanmoqda. Muassasa tomonidan 1-avgustga qadar xorijiy mutaxassislar yordamida universitet ta'lim dasturlari va o'quv rejalari to'liq qayta ko'rib chiqiladi va maktablarning milliy o'quv dasturi bilan uyg'unlashtiriladi. Xalqaro tajribadan kelib chiqqan holda universitetda ta'lim olayotgan talabalar 4+2 degan metodika orqali, ya'ni haftaning 4 kuni bevosita oliy ta'lim muassasasida, qolgan 2 kuni to'g'ridan-to'g'ri umumta'lim maktablarida amaliyot o'tash orqali tashkil qilinishi rejalashtirilyapti. Ikkinchi yo'nalish shundan iboratki, endilikda yangi o'quv yilidan boshlab joylardagi ilg'or metodikani qo'llab kelayotgan tajribali pedagog o'qituvchilarimizni dars xonasiga kameralar o'rnatgan holda mana shu universitetni auditoriyalariga to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda o'sha dars muhitini uzatish orqali bu darsni tahlil qilish imkoniyatini yaratishdan iborat. Aynan o'sha bitta pedagogika ta'lim sohasini yaxlit bir tizimga umumlashtirilishi va butun Nizomiy nomi Toshkent pedagogik universiteti pedagogika ta'lim sohasi yetakchi oliy ta'lim muassasasi sifatida, ya'ni o'sha o'quv dasturlari va darsliklar tayyorlash yetakchi oliy ta'lim muassasasi hisobida belgilanishi butun respublikadagi pedagogika ta'lim sohasidagi yangiliklar, o'zgarishlarni bir tizim ostida, bir g'oya ostida birlashishga va ertangi kunda bu ta'lim sohasida ijobiy yutuqlarga erishishiga zamin tayyorlaydi. Farmonda belgilanganidek 2023 yil 1-avgustga qadar xalqaro tashkilotlarni jalb qilgan holda o'qituvchilarning umumta'lim fanlari bo'yicha bilimi va pedagogik mahoratini baholash tizimi ishlab chiqiladi hamda amaliyotga joriy qilinadi. Amaliyotdan ma'lumki, mehnatga to'langan munosib haq eng yaxshi rag'bat va mukofotdir. Farmon talablaridan kelib chiqqan holda endi aniq va tabiiy fanlar birinchi keldi. Fizika, ximiya, matematika, biologiya va ayniqsa informatika fanidan xalqaro darajadagi sertifikatga ega bo'lgan yoki xalqaro tan olingan milliy sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilarga ham 50% ustama to'lanish boshlanadi. Undan tashqari, bugungi kunda Davlat test markazi Yevropada qabul qilingan, tan olingan 0 shkalasi bo'yicha A1dan C2 darajasigacha bo'lgan sertifikatlar berishni boshlagan. Endi biz yangi talablarga o'tganligimiz sababli ma'lumotnomalarni berish amaliyot tugatiladi-da, lekin shu bilan bir qatorda hozirgi amalda bo'layotgan ma'lumotnomalar to amal qilish davrigacha o'z kuchini yo'qotmaydi. Chet tilini bilishning milliy sertifikatning o'sha tegishli darajasiga ega bo'lgan o'qituvchilarga 20% ustamalar berishi nazarda tutilmoqda. Yana bir yangilik, endi maktab direktorlaridan ham o'quv faoliyatini nazorat qilishdan tashqari o'z ustida ishlashi va bilimlarini muntazam boyitib borishi talab etiladi. Ayni shu maqsadda 2022 yil 1-dekabrdan boshlab maktab direktorligi uchun nomzodlarni sertifikatsiyadan o'tkazish tartibi joriy qilinmoqda. Nomzodlar sertifikat olish uchun dastlab Milliy tadqiqot institutida jamoada ishlash va ota-onalari bilan muloqot qilish, boshqaruv, moliya va axborot texnologiyalari bo'yicha maxsus dasturlar asosida o'qitiladi. Va o'qitish yakuni bo'yicha nomzodlarning menejment sohasi bo'yicha bilimi va ko'nikmalari baholanadi hamda natijasi bo'yicha ularga sertifikat beriladi. Bu nomzodlar to'g'ridan-to'g'ri Xalq ta'lim vazirligi tomonidan ishlab chiqilayotgan oltin fond kadrlar zaxirasiga qo'shiladi va shu bilan bir qatorda ushbu sertifikatga ega bo'lgan nomzodlar vakant mavjud bo'lgan maktablarga direktorlikka o'z nomzodlarini ilgari surish imkoniyatlari bo'ladi. Bilamiz, hozirgi tajribada maktab direktorlarini lavozimga tayinlashdi. Xalq deputatlari tuman shahar kengashlari tomonidan saylash orqali o'sha nomzodlarni tanlash tajribasi yo'lga qo'yilgan. Mana shu joyda endilikda xalq deputatlariga cha bo'lgan bosqichda ular maxsus kursdan o'tib, imtihondan o'tib sertifikatga ega bo'lgandan keyingina xalq deputatlari tuman kengashlariga yuboriladi. Mana shu nomzodlar. Mana shu tajriba hozir amaliyotga joriy qilinishi farmonda belgilab qo'yilyapti. Farmon asosida yuqori ko'rsatkichlarga erishgan pedagoglarni qo'shimcha rag'batlantirish maqsadida Xalq ta'limi vaziri jamg'armasi tashkil etiladi. Farmonda ayni maqsadlar uchun 2022 yilda jamg'armaga davlat budjetidan 300 milliard so'm ajratilishi belgilandi. E'tibor bersangiz, mamlakat rahbarining kitobxonlikni rag'batlantirish bo'yicha ilgari surgan tashabbuslarining natijasi sifatida yoshlarning kitob o'qishga qiziqishlari borgan sari oshib bormoqda. Lekin bu o'rinda kutubxonachilarning bilim va ko'nikmasi bilan bog'liq og'riqli masala ham bor. Uzoq yillar davomida ular mehnatining rag'batlantirilmagani, kutubxonalar yangi adabiyotlar bilan ta'minlanmagani bois bu borada ham bir qancha muammolar to'planib qolgan edi. Prezident farmonida bu masalaga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni
2022 yıl 1 sentyabrdan boshlab maktab kutubxonalari va bolalar kutubxonalari xodimlarining maoshi 20% ga oshirilmoqda. Raqamlar til bilan aytganda 2022 yilda 11200 nafar kutubxonachining maoshlarini oshirish uchun 16.6 milliard so'm ajratiladi. Shu o'rinda yana bir mulohaza. Mamlakatimizda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yaratilayotgan sharoitlar ko'lami oshib borishiga qaramasdan, faoliyat turi bilan shug'ullanayotganlarning aksariyati 30 yoshdan kattalarni tashkil etadi. Bu bir jihatdan hayotiy tajriba bilan bog'liq bo'lsa, bir jihatdan moliyaviy bilimlarning yetishmasligi bilan bog'liqdir. Rivojlangan davlatlarda bog'cha yoshidan boshlab moliyaviy savodxonlikning o'rgatilishi nafaqat tadbirkorlik rivojiga, balki oilalar farovonligiga sabab bo'lishi ilmiy asoslar bilan isbotlangan. Ana shundan kelib chiqib farmonga muvofiq mamlakatimiz maktablarida 8-11 sinflarda 1 soatdan tadbirkorlik va moliyaviy savodxonlik fanini o'qitish joriy qilinmoqda. Hayotning o'zi ko'rsatmoqdaki, jamiyat o'zgarishi uchun odamlarning fikrlashi, bilim va tafakkuri darajasi ham o'zgarishi kerak. Bu natijaga erishish uchun esa avvalo ta'lim tizimini va maktabni isloh etish zarur. Farmonning bosh maqsadi ana shu vazifani sifatli, to'liqqonli bajarish shart-sharoitlarini yaratishga qaratilgan.